Yerning har bir qarichi omilkor inson uchun koni xazinadir. Muhimi qaysi ekinni qachon ekishni va qanday ishlov berishni bilishdir. Toshkent viloyatidagi oila qo'ziqorin yetishtirish bo'yicha yaxshi natijaga erishdi. İş boshidagi bitta issiqxona bugun 5 ta bo'ldi. Daromad ham shunga yarasha deya xabar bermoqda xonadonda bo'lgan muxbirimiz. Tomorqa ertangi farovon turmush garovidir. O'rta Chirchoq tumani Do'stlik mahallasida istiqomat qiluvchi Rustam Ivanchinov ham o'z hovlisida qariyb 8 yildan beri qo'ziqorin yetishtirish bilan shug'ullanib keladi. Men 8 yildan beri mana shu qo'ziqorin bilan shug'ullanaman, biz oilaviy korxona qilib. Men ukam, kelin, onam, xotinim shu. O'zingizlar ko'ryapsizlar. Bunga hech narsa qanaqadir kerak emas. Eng minimalni затрат qilib ektiribmiz. То есть bunga qanaqadir определённый теплица yoki определённый masalan uy bino solib ekish kerak emas. Mana oddiy. Hovlida joy bo'lsa bo'ldi. Hovlida joy bo'lsa bo'ldi. Hozirgi kunda Rustam aka 10 sotixli yer maydonida 5 ta sixona tashkil etgan va unda Vishinka navli qo'ziqorin yetishtiriladi. Faqat Vishinka bakan bizda. Xudo xolasa shampinyonni shekay yo'lga kirib qo'ymoqchimiz, chunki uni texnologiyasi sal og'irroq Vishinkadan ko'ra. Vishinkasi kaloriyasi shampinyonda 6% razinsi bo'ldi. Shu on son darajadagi biz mashina ekamiz. Yil davomida necha tonnagacha hosil olasiz? Xudo xolasa bir 30 tonnagacha hosil olaman. Qahramonimizga bugun o'z oilasi, aka-ukalari ko'makchiga aylangan. Mehnat unaqa og'ir emas. Nima deydi, ishlagan topadi degandek. Mana ishlayapmiz. Endi buni solish kerak, parlash kerak. Sug'arib turish kerak-da buni. Klimatiga qarab issiq sovug'i bor. Buni o'zi paxta chigitidan qilinadi. Paxta chigitini aralashtirib 2-3 kun turadi dimlab. Dimlangandan keyin paketchalarga solinadi. O'zining paketchalari bor. Keyin buni parlaymiz. 12-16 soatlab parlaymiz. Parlangandan keyin, sovgandan keyin ekiladi. O'sib chiqishi o'zining nusiga qarab yozda 20-24 kun ketadi, qishda 40 kungacha vaqt ketadi oqar bo'lishiga. Tomorqasining bir qarich yeridan unumli foydalanayotgan ushbu qahramonimiz kelgusida bu sohani yanada kengaytirish niyatida. Xudoga shukr, yaxshi daromad mana ko'ryapsiz. Bola chaqam boqyapman, oilam boqyapman, onam bor. Mana shu orqali xudo xolasi kun ko'ryapmiz. Shu kelajakki maqsadi buni ko'p boyitirib, o'shani eksportga chiqarish maqsadi shu.